Bo'lib o'tgan kiber jinoyatchilikka qarshi kurash haftaligiga qatnashdim. Eng yaxshi monolog tanlovi bo'yicha faxrli birinchi o'rinni oldim. Bu monologga yasashimga yordam bergan Jalol va Gulnor ustozimga men katta rahmatim bildiraman. Men bu tanlovga xalqimizni, o'zimni yaqinlarimni, do'stlarimni ogohlikka chaqirish uchun qatnashdim. Kiber jinoyat hozirgi kunda juda ham ommalashib bormoqda. Shuning uchun men xalqimni, aholini ogohlikka chaqirish uchun bu tanlovda qatnashdim. Va bu tanlovda menga yaqin yordam bergan o'zimni ota-onam, do'stlarim va barcha yaqinlarimga o'sha tashakkurni bildiraman.